Xo'p, bolalar 6 soat 7 soat bog'chada bo'ladi, lekin asosiy tarbiyani bu ota-ona beradimi? Baribir ham. Mana bizada ota-onada shunaqa tushuncha bor. Bola 3 yosh bo'ldi, срочно tez tez bog'chaga berish kerak. Sababi men ishga chiqishim kerak, tirikchilik qilishim kerak, boshqa. Bu degani bog'chani farzandimizni nimani o'shaqa borib o'zidan soqit qilish. Lekin shu ota-ona qiziqmaydiki ko'pchiligi. Bu bola bog'chaga borib nimani o'rganyapti? Nimani til o'rganyaptimi, boshqa narsani o'rganyaptimi, nima bo'lyapti, qiziqmayapti mana shu narsa bilan. Mana kechagi bo'lgan Ashxobod parkida bo'lgan narsa holat, men juda uyalib ketdim to'g'risi. Mana shu boladan so'rasangiz, sen Ashxobod parkiga bilarmiding tekinga muzqaymoq berishini, o'yinchoq berishini? Yo'q, bilmaydi. Shu ota-onasi olib boryapti bularni. Shu bepul muzqaymoq yeymiz, bepul o'yinchoq olamiz. Bepul pishloq faqat qopqonda bo'ladi. Baraka topkurlar. Men aytmoqchimanki, mana ota-onani o'zi avvalambor shu bog'cha ota-onani o'zidan islohga boshlash kerak. Mana shu bola, umuman har doim gapiraman, bola qulog'i bilan eshitmaydi. Bola ko'rganini qiladi. To'g'ri. O'sha uyda ota-ona yaxshi namuna bo'lsa, o'zimiz gapiramiz, hay bola, telefonni o'ynama. Lekin ko'zimiz shu telefonda.